Kelaymi ish? Biroz ish bo'lsa ko'chaga aka. Chiqib ketsangiz qutulamiz. Biroz ish buyursa bo'lardi aka. Bu yerda o'tirishda o'zi og'riqli bo'lyapti. Andijonga qayerda mashina? Hech kim urgan yo'q, so'kkan yo'q, просто o'tirib og'riyapti odam. Mashina Andijonga. Andijonga mashina, mashina. Andijonga bu shotdan keyin piyoda ketsa ham bo'laveradi. Bahodirlarni omad kalitim. Barsachilar o'tirishadi. Bahodir kelayotganda, kelganda real 2-0 ketyapti. O'tirib bitta sajda edi, 2-1 bo'ldi. Suv ichdi, 2-2 bo'ldi. O'tirib 2. Telefonini chiqardi, qarab 4-2. Bunday qilamiz. Qoch, Bahodir kelyapti ular. Bitta mushuk o'tiribman. Qo'yib yubora olmayapman. Men bu tomonni shu olaverdim, sinxron bo'lsin. Bo'ladi deysiz. Gol olib keldi deb. Nima oladi? Yo'lda telefon qilsam, Barsani olib olayman.